Hozir sizlarga zo'r narsa ko'rsataman. Mana qaranglar. Mashina kelyapti-da. Taksi mana keldi. Mana razblok qildim. Mashina ochildi. Привет, assalomu alaykum, shofir aka. Good morning. Yo'lda ketyapmiz-da. Amerikaning Los Anjeles shahrida taksida ketyapmiz. Endi bu yog'iga qaranglar, bu yog'i qiziq bo'ldi. Shopir yaxshi yetib olamiz ham, shopir aka qanida? Shofir, hammasi yaxshi bo'ladimi? Eson omon uyimizga yetib olamizmi? Albatta, qo'rqmanglar. Hammasi meni nazoratim ostida. Alloh rozi bo'lsin. Mana hozir yetib keldik manzilimizga. Eshigini yopildi. Eshigi yopildi, keyingi manzilga qarab yo'l oldi.